Xeyirdən pul topasız, qanaqa pul topasız. Bari bir yaqıldız, yaqıldız, ushlab oldingiz. İlhom mana xeyirdən pul topadı. Bu osha legendar raqam. Teshigə ishəmə, teshigə deyib qoyğan. Bir də 3 kişi. Aha. 3-ümüz toylayırıq. Ochil simsim. Ne işte batut bu obşi sonta. Soğa. Sadece canı uçta. Soğa. Tringin. Vay be. Strelağı oynaydılar. Vay be. Şimdi omur bölünü atıp yaraz. Bana şu anda bang. Seriyozun ki oraya kendi ha? O da hidat bok da kuya bu sarfla gel. Görsen şunu yütse böyle adım yok. Bu çocuğu koymayalımız, koymayalımız. Ulan çabaladık. Boşlarını koyarsınız. Boşlarını koyarsınız, bana kurtlar bulardı. Paraları yanadı, torumuz yanadı. Ha yok. Bu, ben özüm kızık yapamayacağım. Biz de seziyor adamı. Kurtlar başka, kurdur. Ukamız uyga yoqardi, o'zimiz o'zbek. Uyga yoqqandan keyin qochib ketdi o'g'li. Qanday boshlandi? 800 ming pul qayerdan turib xato qildingiz? Hamma narsa yonib. Shu uyda o'sha. Mana pizza sasib ketdi ular. Aslan bayramlar soqqa qilasizlar. Hammasi meni nazoratim ostida. Qisqacha, lekin foydali reklama. Kim Rossiya shahrida ish qidirib yurgan bo'lsa, yoki brigadasi bo'lib, yaxshiroq условияда, yaxshiroq ratsenkasi bilan ish qidirayotgan bo'lsa, ish bor. Do'stlar, hozir biz mana bu zdaniyada turibmiz. Mana bu zdaniya polnisi qurilish kerak Ufa shahrida. Buning uchun Umurbekka bemalol aloqaga chiqarasizlar. Umurbek, o'zingiz tushuntirsangiz. Qanaqa ishlar bor, kimga ishlar bor, условиясы qanaqa va hokazo. Menda monolitchiklar kerak bu yerga. Bu yerga monolitchiklar kerak. Monolitchiklar, keyin fasadchiklar kerak. Mukammal fasad, отделщиклар керек-да, keyin штукатурка, отделка. G'ishlar ham kerak, zapolnie nima bo'yicha blok bo'ladi-da bu. Aha. G'ish, kirpich, перегородки bo'ladi. Soqqa pul masalasi qanaqa bo'ladi? Avans rasyot bo'ladi. Avans rasyot. Oyda. Oyning 15 ida avans olsa, oyning oxirida topshirsa ishni, 5-6 kunning ichida pulni oladi-da, topshirgandan keyin. Mhm. Tushunarli. Keladigan bo'lsa, biletini sotib beramiz. O'zbekistondan kelmoqchi bo'lsa, bilet sotib beriladi. Patentini ham o'zimiz yordam qilamiz bu yerda, lekin pulni olib qolamiz, o'shab qolamiz pulni. Aha, tushunarli. Endi qarangda, bu yerda yana bir savol tug'iladi. Ufa shahrida bu zdaniyadan tashqari boshqa ishlar ham bormi? 5-ta joyimizda bor da. 5-ta yana obyekt bor bundan tashqari. Aha, ish bor. Bor, qayishdi. Subpodratlarga ham, hammasiga ish topib beriladi. Hammasiga bor ish. Так что, agar kimning brigadasi bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ufa shahrida ish bor, kelaverasizlar. Telefon raqamlar esa ekranlarda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar bo'lyaptimi? Sog' bo'lasiz. Biz intervyu qilganimizda ko'pchilik ishonmadi-da. Misol 30 millionga sotdim dediz. Pul aslamnoy topish qayerdan? Men mana ham ko'rmasam tushunganim. Tushunmaysan, konkret, ha, konkret tushunganim yo'q. Siz qayerdan pul topasiz? Qanaqa pul topasiz? Mana shu haqida bir yoritib video qilsak. Qay? Qayerdan pul topasiz? Endi o'tgan intervyuda men hamma narsani ko'rsatmadim-da. Nima deydi? Kadrga cho'p chiqishga qo'rquv bor edi. Qo'rqqandim, shuning uchun bir ko'p narsani ko'rsatganim yo'q edim. Bu narsani ko'rsatmay yurgandim. O'zingiz baribir yo'q qildingiz, yo'q qildingiz, ushlab oldingiz. Endi o'zingiz batafsil tushuntiring. Ha, qarochi mana shunaqa bo'ldi. Ilhom o'z show qilyapti, demak, podpishchiklari bilan. Bularda shunaqa kompaniya bor ekan, kurutata.ru. Ha, bu yerda pastda ssilkasini qo'yib qo'yamiz. kurutata.ru. Siz uchirditil. Ha. 3-ta odam. 3-dan biri. Ha. 3-ta odamdan bittasi mana Ilhom. I как раз o'sha kompaniyada ishlagan mashina bor ekan. O'sha mashinadan ko'rib, nomerdan ko'rib, men zagadatsa qildim ha. Demak, mashinam 659. O'sha mashina o'sha kadrda bo'ladi, xudo xohlasa. Da, o'sha mashinada ishlagansiz. O'sha mashinada birinchi ishni boshlangan pul topar mashin. Ha. Ilhomni monsterda monster qilgan, Ilhomni Ilhom qilgan o'sha mashin bo'ladi. O'sha mashin bo'ladi. Xullas, oxirgacha ko'ringlar videoni. Qayerdan, qanday qilib bu biznesga kirib kelgan, nech pul topadi, hammasini bilib olasiz. Men bu narsani o'zi ko'rsatmoqchi emasdim. Mana bu pastga silkasini qo'yamiz, shoulikini. Mana bu kartinkachasini qo'yamiz, o'sha kartinkada olinayotgan narsalar. Rustam akamni syomkaga taklif qildim, yuring xotin-qizlar bo'ladi, endi boshlab berasiz, ustoz baribir. Bordi. Bu insonga zakatga bo'lgan edi, o'zi baba ishlab oldi deb. Biladi deb men boraman, ko'rsatasan. Aha. Kimcha po puti o'tdik, syomka qilib keldik. И итоге, блин, просто бжж.
Agar 100 mingdan ko'p pulga zakaz qilsanglar, ha, arenda, o'zi borib ko'rasizlar, sklapda nimalar bu, вообще aytayapman, zirv mozgi. 100 mingdan ko'p narsa zakaz qilsanglar, Ilhomni o'zi lichni boraman. O'sha 659 mashinani minib, emindan o'sha Monster 659 ga hamma joyda, YouTube, Telegram, Instagram hamma joyda. Ana shu 659 raqamli mashinada haydab o'zim boraman. Borasiz. Agar 100 mingdan ko'p narsa zakaz qilsangiz. Agar 200 minglik narsa zakaz qilsangiz. Mana shu odamni ham boraman. Ay, gapiyo. Так что нима хилик бўлса? Кеттик. Кейин алмаштирамиз деган утек кўрсатик. Сизга, қадарларга, сизга ҳам загатга ўша нарса. Хўп, кеттик, давай. Кеттик. Экан Рустам ака, ичкарига та қараңроқ свет бор, ну, қояшдан киргандан кейин. Гап йўқ. Илҳом мана қайердан пул топади? Ҳоза ҳаммасини кўрсатамиз. Киргандан бир нарсага эътибор бердим, 659. Да нима бу? Bu o'sha legendarni raqam, o'sha legendarni mashin, o'sha legendarni pul topar, nima deydi, barakali mashin. Tushunamiz, значит, Monster 659. YouTube akkauntim, Instagram ham, mashinam. Mashinam, Telegram ham. Bu shu mashinada boshlaganmiz bu ishni. Shu mashinada ketgan. Danim. Arqa nomerni ko'rsatsangizlar, arqa nomer o'sha olingan mashin kelgandan buyog'iga o'sha nomer bor, nomer o'sha tabdala bo'lib ketgan. Teshigiga ishonmam, teshigiga deb qo'ygan. Mana teshik. Juda eskiligi uchun 659. Uchinchina Monster 659. Bu mashin, mana shu mashin, hech nima o'zgargani yo'q. Shu nomer shu mashinada, shuni haydab yurgansiz. Shuni haydaganman, shuni olib borib, shuni haydab, masalan, ruslar zakaz bergan paytda boturlar olib borib qo'yib ishlab shu mashinani haydagan mana lekin. Mana shunda boshlangan. Mana shunda biznes mana shunda boshlangan. Krutota.ru. Buni men O'zbekistonda ham qilsammi dedim. Ru endi bu Rossiya? Ha. Uz qilmoqchi bo'lib ko'rsammi dedim. Nu, bizni o'zbek auditoriyasi, o'zbek xalqiga, bizni o'zbeklarga nima deydi? Bu narsa nahoy kerak, qo'pol qilib aytgan. Nima uchun? Bu yerdagi stoymiz bilan ertagi stoymizni sravnivat qilayotgan bo'lsak, ertaga past tikinga olib chiqishga to'g'ri kelib qoladi. Masalan, bu yerda bitta botur 30 ming rubl bo'layotgan bo'lsa, bu hozirgi paytda arendasiga, to'g'ri? 6 soatga. 30 ming rubl bo'layotgan bo'lsa, bu $300. $300 6 soatga O'zbekistonda hech kim bermaydi. Berishi mumkin. Arzonroq qilsa-chi? Arzonroq qilsa qoplamaydi aka. Ha, qoplamaydi. Uni bu og'ir. Uni odam ishlatasiz, shopir ishlatasiz, masalan, oylik berishingiz kerak. Shu vaqtida mana shu mashinada o'tirib, o'zingiz tashib, o'zim mehnat qilgan, qo'yib, o'rab, shirib, bir qora terga botib, rasom chiqib, vaqtida shu mehnat qilganman. Hozir. Hozirchi, hozir. 2-3 yildan beri tipa rastayaniyada ki boshqa. Endi qarang-da, bu biznesda qanaqa to'laysiz bor? Borda aka. Menda 3 kishi. 3-imiz to'layamiz. Qancha 3 kishining biznesi? Moskvada ham bitta bor, Moskvada u umuman bizga aloqasi yo'q, u kattani o'zi yo'qda. Aha. Demak, qaraydilar, hozir bu uy, to'g'rimi? Bir garaj bo'lchaydi, bir sklad. Bu skladda mana bu sklad bo'lsa, mana bu sklad, mana bu yerda uy. Nimaga degan ustida biz. Bu bizning ustimiz hozir agarot. Gazon ekilgan prosta o'sha. Bu tarafi uy. Ha, bu yer o'ylashi mumkin. Bilay, bu pidaraz shuncha puli bor ekan. Yo'q, bu yer bizning meniki emas. Bu yer o'sha eng katta bu shu krutota.ru ni paydo bo'lishiga asoschi bir odamniki, ruskiyniki. O'shaniki bu. Nima uchun bu yerda qurgan u, nima uchun seniki emas deyish savollar bo'lishi mumkin. Nimaga deganda, u bu yerdan yer oldi, bir qandaydir fontanna bo'lib ketdi. Biz avval garajchalar bo'ladiki, mashinalar qo'yadi. O'shanaqa garajchadan 7-8 ta garajchamiz bor edi. Bunchalik ko'p narsamiz yo'q edi. O'sha garajchada narsalarimiz turaydi. Bu garajda bu narsa, u garajda bu boshim bardak edi. Begiki vobshe poryadka bo'lib, hamma narsa joy-joyida. Masalan, mana tipalarga qarasangizlar, har xilcha sharlar turibdi. Bu nima degan savol bo'lishi mumkin. Mana bu sharimizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda masalan, mana suv qo'yib bassen. Ha, bu yerda kuk. Ko'rdingizmi? Mana bunisi, okay, bo'lla ko'tarib. Bunisi qizil. Mana shu. Mana bu orqamizda turibdi. Bu yerda raznotsvet. Masalan, har xilcha. Mana key. Bunisi rozvoy. Masalan, bitta suxoy bassenda o'ziga keladigan bo'lsak, bir 7-8 xil turda suxoy bassen bor. Любой заказ со оборотно қойып, фамасын чётко қылып, мысалы сіз телефон алып, ештеме алып кетер едіңіз. Сіз пул санайсыз, біздің қызмет сізден соқты. Всё. Келдік, қойдык, ойнадыз, сачып ташадыз, бүтін тамарқыңыз болған бітті қып, бұл біздің ішіміз жиғыштырып алып. Ток жоқ жойған қой береді. Ток жоқ жойған 5 та генераторымыз бар. 5 та. Қой береді әсіл. Любой. Яна бір та кеттасы бар. 7.5 ваттық. Бұл бұның кеттар.
Demek hazır ki siz YouTube'ki platform projektiyiz. Aslında onda bana şu. Ha, kurtulayım. Ha, uzun dener selam. O var koyup mesela bollar. Ütken sabır bana o şarlaydı da. Bana bu. Maşallah. Maşallah. Ütken sabır. İşerek bollar. Hamarı kiydirir. Bostuyla gelsin. Bir de dülke su koy basayım. Bir de ben ne çıkıp adır acı? Kvadratta bilmiyorum ben. Da? Bana bir yurdu uzun. Gidip de bir 200 mü şundayım bana şu yurdu. Bir de maşallar duradı kıştıkını. Bunlar selahammaz onladı. Kışta zakas yeni yıldan keyin başı kem buladı. Ne işte maşallar bu? Bir de bitti, bunu bu zapasnoy, tipi bu çorne, nima deydi, çorne işlerge. Mesela bir joyga o'zidan ko'p atxo çıkardı, musorla çıkardı, musor taşış gerek konteynerge, konteynerge uşadı, onu yaşasayız, taşış mümkün. Biz bir de, şimdi nima deydi, kurtadan hayda bursayız, sırası yozattaki falan. Ama onu çorne maşında varas, kimdi ki bu, nima, 659. Monster deki de bu. Ha çorne işler, düşmüşler. Düşmüşler, şu maşın çatı buladı. Zır. Demek hem manası bir yerler. Buyurun. Oyuncu ola batutla kozamız görür müsünüz? He. Görürüz. Tamam. Kardeşler. Sizler çıkadalar. O şeyle sımsım diyor. Dedim. Yani. Böyle ki. Karayın. Bir kardeş. Bir katta sıkıla değil anda. Bir etaj mı? Ha. Bir iki etaj. Ha bu yana bir düşünce joy var mı? Kırıp geldik. Ha. Oyun tamamımızda batutlar joylaşken. Polnisi. Polna da kendisi batut. Ne işte batut bu? Opşi hesapta. 200'ye yakın. 200'ge yakın batut bu. Belki kuptarım. O küçüğüne katta abiyonları falan. Bana karın. Bana mı batutumuz ha? Bana batut. Bu cide çastı zakası, cide kub zakası kılınadı. Şunun için bu bir de. Bu agronomi narsa. Bunaka batutlarımız şunaka. Bunların katta razmirde batutlar var. Onlar da yılda bir mertte, iki mertte zakas verirdi. Kanı abiyonu kanaka bu ne çıkın? Hake bunun uzunluğu 12 metre bulardı. 12 metre? Balantlığı 7,5 metre geç. Bunu ağırlığı kanca bunu? Bunu ağırlığı 700 mü şunaka? 700 kilo. Bu neç kişi oboradı bunu? 3-4 kişi. 3-4 kişi moşin yükleydi. Bana rohli var, bana rohli. Biz mihnet, biz kütermeyemiz. Oddi rohli de böyleyiz. Doğru mu? Lekin bu oddi rohli emas. Ha, bu tüyü spagetti kütermeyiz. Bu, 1 metrge kütermeyiz. Şu moşin'e tıkadı benim bana. Şu ne kütermeyi var, moşin'e ortasız. 2 kişi obersen boladı uşa batutta. Daha önce 1 kişi obersen boladı, eğer kaçak bursa. Oylaşı mümkün bu oddi rohli. Yok. Moşin rohli ortiz, orti pişirip. Moşin geçip yükledeyiz. Gettiyiz. Arzendal klinikamızı hoş geldiniz. Sura gandayı büyük, isk çıştı olup, yangısını almış istedim. Obuz atılma. Oğul canını maklış gerekti. Çıpramayın, pajalısı çap kolda, kanıcım var şeyler. Marama. Sura gandayı bedenim kıçı ya, bizlerde dermatolog var mı? Fakat iltimos kolinizi kışıtmayın, dermatolog şeyler. Hımız çöydü, yine bir nesil sınmayla mı? Ana ayalım, apki mahçıydım, şimdi jinski var mı? Aa, yangı bana kim oksuz. Ginekolog özümüzün asepe şeyler. Geliyor aslında. Marama tıkırın. Bu kremin? Hormonlar keçirirse, uralık çıktı mı? Korkunçtı mı? Böyle içine tıkama böyle tamam. Hala ki vazilin var mı? Bu sanga içime de tüm uralık mı? Uzun bu dünya. Kaçan uzundu bas, ne kadar kaltara yapsın. Hormonlar. Kuzunga adam bu kurun yap, tuşlu tomun gittim de kıl. Yota sen ben listede. Karsak siz yapsam bu. Kaçan sanga ayda bak bu niye ve patologa ya bu. Sağımlık keçiriz. Ana, Şükrat kuç karısız bu lesi mi? Aa, şimdi, o zaman böyle. Ana, beni çişlerinde Munisar'ı zeyvan çizek bir alesi mi? Aa, şimdi, şimdi. Gel oraya ileride. Sizde hem Peter'da mehdi yaptı. Aa, haberim var. Rıhm. Haberim var. Ya. Pastaya ne geliyorduk o? Az güne aşamalıp kaldık da. Min karen, ana, sımınız yok. Yoksun. Karışım. Tisiz çıkıp geliyip sımı taşkarı gı. Bizar da olayımız yürük acım. Korkma, niçinme, taşka oturmağın. Sudu boyda yürmağda dönsen gı. Арт Дентал клиникамызда стоматология, урология, гинекология, неврология, кардиология, терапия, педиатрия, пластическая хирургия. Орталар бізді барча қон тахлилары мавлид. Любой касалге, любой доктор мене бізді шухрап кочкарымыз. Билым, уролка боша кимеймам булды. Здравствуйте. Это вам где вас ресторан? Вон там. Идемте. Майл, уролог зорога, я на баркейлар. Oz bir de neçik kişi işleydi? Opşi. İşçi küçü 5'te. 5 kişi. 5 kişi. Değil mi hiç kim yok? Hamma vizip de hazır. Ha bu hazır sezon. Cuma, şambı, bozor. Bugün şambı. Pastayan neyinde işte bu lan. Şu yoz 3 ay bizde. Opşi bırakıyor. Soklanı bozar diyorum.
И яңгы ел олды. Ноябрды 15-ден кетеді декабрды 31, конечно, декабрды ахыргача, январды 2-3 гача. Бу бизнес қанақа сезон не ме? Все сезоны, ну, основной крупный сезон, ага. Сокка зур были деген жой, йозда яңгы ел олды. Как 8-й марта гүл-гүлге оқшай деген, да? Йозда. Часты, ну, толган күллаға, нымалаға берлады. А так, 8-й марта, Бұрда йозда атаке и яңгы ел олды атаке. Мана бу өтіп кеттік мына бұл батутымыздан. Мына қат жүді көп бұндан қатталары бар. Бұндан қатталары бар. Олар енді мәселен 50-ге бітті, 2-те заказ береді. Олар оша айттым ке, бошта гаражларымыз бар. Оша гаражларымыздан 1-2-те қалып кеткен, сотпағанбыз. Оша гаражларымызда тұрыпты. Немеге дегенде катта нәрсе жой игелейді, мана өзің қарай. Шунча жерде игелеп тұрыпты. Енді бұл основной катта-катталары көп заказ қылынатқандар бұл қалған. Енді гаражға бар, ки, яққа бар, шур, бір кіші орталмайды. 2-ші этаж беден шығады. 2-ші этажға беден шығып кетеді. Ал 2-ші этажым көреміз. Көрәмез ме? Обязательно. Қараң, бір 200-ті башқа емес, батутта. Хаммасы міне, мына жазылған тачка, мына осы неме? Ринг. Мына бұл жерде вишні балы. Хамма нәрсе бар. Кейін, дейді сіз мол бағышқа қызықасыз ке? Аха, мола бар екен. Мола бар. Мен көтті ұшылап. Бұл бар, как байранға бар қоясылар. Мәселен, бұл жерде командалар болады. Асылында корпоратив заказ қалады да бізге. Мәселен, Шукроп Шералиевич, мен доктор. Yaqinda korporativ qilaman degan bir gapirib qoldi. Masalan, bitta dachani snimat qilsa, ishchilari bor, bir kun muhotnoy qilsa, bizdan zakaz qilsa, masalan, batutlar, har xil razlikatelni, mana saytimizda bor, hamma narsa zakaz qilsa, biz olib boramiz. Agar Shukrob aka ko'proq zakaz qilsa, lichni o'zim xizmatda bo'laman, deb qoldi. Mana bu sigirga ham olamiz. Mana endi Shukrob aka qolganlarga. Qolganlar ham endi masalan, keltir, misol keltirib aytayapman-da. Lichni o'zingiz borasiz. Lichni o'zim olib boraman. Zakaz qilsanglar. Taqqa javob. Mana bu biznikilar, to'xtang, to'xtang. Kim Peter'da? Bilmayın, soqqası bor. Akukalarımız juda ham ko'p. Baribir misol ko'p ishchilar bor. 10ta, 15ta, 20ta, 100ta gacha ishchilar, 1000ta gacha ishchilar bor bilaman-da. Da, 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 u sporni et bu narsa. Da. Agar korporativ qilsanglar, qanaqa indir bayram, razlichenie. Mana bu kurtata.ru. Ссылка. Biznesi. Da, asnovnaya. Shu yerdan kirasizlar, batutlar, mavjudagi narsalar zakaz qilasizlar. Өзі қызматта болады, өзі обырады, өзі түшірады, өзі хамасыны қылып, сәкәс қылайлар. Екі корпоратив, сізді командаңызда 5 кіші, мені командамда 5 кіші. Қарқылша турнирлерден өтіп келдік, бұл жерде сигар, бұл жерде көбірек соғыш керек. Мәселен, ішіге вино соса ем болады, пива солады, сүт соса болады, люб ойнарса сосыз болады. Мына ішкерде һәм ашқалдашқалары бар, мәселен. Mana ichida ko'rsating kameraga. Mana ichida butanchalari turibdi, mana turibdi. Mana mana shunda hamma narsalari bor. Solani ichidagi zaporatka qilinadi. Keyin mana o'tiradi. Bitta komanda bu tomonda, bitta komanda u tomonda. Sotachani ushlab sotadi kerak. Tringish. Yana nimalar bu? И мана арқаңызда яна бітті ең популярны, популярны батутлардан яна біттасы мана бу Disneyland, да. Бу ям катталығы, ұзынлығы білмеймін. 7-8 метр балантлики, буны точно деп аламан, 8 метр балантлики. 8 метр балантлики? 8 метр типа деч. Деп бачаларга зур да, бу батутта ичида батут бор да буны. Буны батутта ичида яна бір батут бор да, шынақы, восьми ножки буны қалар вообще. Болларга вообще зур да. Лекен акелар, мапулу кеу акелар, закас кисес лан, лишин узу омбро. Чакта жоу. 200-ті батут. Мана булар, да, булар, o'sha batutlarda dam soladigan ventilyatorlari. Aha. I yana bizda masalan ofislarga zakaz qilishi mumkin. Mana bunoqqa mini golf, golf o'ynaydi ofislarda ichiga qo'yib. Har xilcha ofisda qarang-qarang. Chota. Klyushkasini ko'rdingmi? Ha. I bizda yana lazerni, lazertag bor, bilasizmi? Lazerlar bilan bunday quvalashib o'ynaydi. Internetda digadag o'ynaydiki, xuddi shunda bizda na живой bor. Masalan, har xilcha bunday stentlar qo'yamiz, kraska qilib ko'rsataman. Yaqda avtomatlari, hamma narsasi bor. Kallalarga kiyib, realni yurda odam o'yladi, avtomatlar ishlamay qoladi. Ana shunaqalar ham bor. Qani, ko'rsating shu narsalarni. I futbol uchun mana lazertag. Futbol uchun varotalar mana bu lazertag emas mana bu realni avtomatlari mana bu kallaga kiyiladi mana bu switchlar yonib endi hozir zaryad yo'q otishma o'ynab shunda strella qilib o'ynaydilar Ha, birdan pistoletlar ha? Bu nimaga? A, bu kiysa? Kallaga shu mana teksa qizaradi. Teksa qizarib endi nechtadir jona bo'ladi. Shunaqa narsalar ham bor. Hozir hamma narsa yopiq, o'ralgan, chotki nimada turibdi-da? Masalan, kim nima oldi?
Bular qayerda assortimentlarni ko'rsa bo'ladi? Saytda. Ha, saytda. Saytda. Mana shu saytda. Keyin pinni pushka bor, bilasizmi? Bunday bitta katta turbodan pina tashab turadi, ko'pik. O'shanaqamiz ham bor, bemalol zakas qilsa bo'laveradi. Bular ayrahakki. Bunday ikkita o'ynaydi-ku. Ha. O'shanaqa ayrahakki. Bu yerda bir 5-6 ta ayrahakki. Farqi ofislar uchun ham razichenalar bor-da? Bu yerda futbolni stolda, futbol o'ynaydi-ku. O'shanaqalar. 10-15 ta. I berda mana bu uchchalasi bitta 3.5 metrlik uzunlikda 12-22-24 kishi o'ynaydigan futbolni stolam bor. Bu hammasi saytda bor. Hamma narsa saytda bor. Ko'rsa bo'ladi. Tennis ham bor, hamma narsa bor aka, qarochi. Stolni tennislargacha bor. Stolni xokkey, stolni tennis, вообще любой, nima kerak bo'lsa hamma narsa bor. Razichenaga o'yib. Ne. Ey, mana bu yerda endi bu nima deydi? Shu yer joyini shunday bir fiksirovat qiling. Bu kazino. Bu samodelni kazino. Bu yerda hech qanaqa nastoyashi yo'q. Bu yerda nastoyashi pulga yo bir real hayotda biz o'ynatmaymiz. Biz arendaga beramiz. Bir arendaga berayotgan odamlarimiz ham nastoyashi o'yin qilmaydi u yerda. U yerda просто как декорация и bir o'zlari razikatilni qilib falshibga pullar bilan, ну, o'zlari bir просто miyaga dam berish uchun o'ynaydi. Kazino shunaqa. Kazino stollar bilan. Kazino stollar bilan, masalan, sizga qaysi bir zo'rini bittasini ko'rsatsam. Mana buni olaylik. Aha. Ошай. Ушлап турайм. Ух, бу айланат, а? Раз, серьёзно? Фуай, блин. Что бур вернат берасла? Да. Муну столларыгача бор, мана столлары. Мана шулар хамасы шуну столлары. Бу ашне chekan o'tiriladi, ha, hamma o'tiradi. Ha, saytda unaqa aylantiradi, kinolarda ko'rganmiz. Mana bu. Pishkalarida bu, mana bu pishkalar. Mana ki. Uh, bilin. Ha. Tanunna bilan. Bu hammasi biz arendaga beramiz. I biz real hayotda o'ynatmaymiz bu kazinoni. Bu yerda mana luk, mana ga strela otadiki, kaban deydi, kishlar kaban. Bu silomer, masalan, molotok bo'ladi, bunday qilib butkizib uradi, bunday kun silobak, shunaqa ko'rsatadiki, kim qancha uradi, o'shanaqalar. Hamma narsa, hamma любой narsa bor aka bizda. Qarochi, ofisga ham bemalol qo'yib berasizlar-da, ha? Любой ofisga, masalan, mana shu mana shu ruletkalarda, aha, asnovnoy ofisga, restoranlarga zakaz qilishadi. Masalan, olib borib qo'yib xizmat ko'rsatib kelamiz. Ruletkalarda buni qo'ysak, o'zimizda lichni krupiyelar ham bor. Boradi. Ha, o'zingizlarda o'tamiz. Chatkalarni kiyib olib, ha, ro'boshkachalar, hamma narsa. Seriozni chuvak ekan, ha? Ay, bu shuni oyoqlari. Aha, mana shu nimalarni. E, bu yerda mana RoboBox. Mana o'yinchoqda bang. Bu qalangacha bor. Bu yerda Mega Tetris. Bu Tetris katta ekran. Aha. To'rtta knopkasi. Tetris o'ynagansiz? Qo'ldagi shu bu yerda Mega katta oldida knopkalar turadi, ekran, ana shuda o'ynaysiz. Bu kamera qarochi ustiga chiqasiz. Sizni 360 gradus aylantirib oladi. Qaraz biz qaysidir videoda bu o'shani qo'yib yuborasiz. GoPro'ni qo'yadi shu. GoPro'ni qo'yasiz. Sirasi pochtasiga tashlab olasiz. Mana bu yerda muzikalni sentrlar, karaoke, muzikalar ham bor. Mana bu muzikalarda televizori, karaoke aytsangiz ham bo'ladi. Yo'q, shunaqa tanspol bor, o'ynaysiz. Qaysi knopka bosish ko'rsatadi, o'sha o'ynab ekranda ko'rib olasiz. Bu selfi zerkala. Aha. Xohlaganingizcha rasmga tushib, momentalni ishlab chiqarib beradi qo'lingizga. Beram shu gonka. Bir joylarda targon sentrlarda gonka o'ynaysizki? Ha, mashinalar. O'sha xuddi mana shu. Tipalari gonka signallari shular. Ha. Ana mototsikllar bor. O'shanaqa hamma narsa bor. Avia simulyator, masalan, samolyot aytasiz. Mana bu hamma tanigan, hamma bilgan, hamma o'zi kidat bo'lib daxoya pul sarflagan o'sha. Ko'rsang, shuni yutsa bo'ladimi yo'qmi? Agar bilat, kengizlar buni yoshlarga ko'rsatayik shuni. Ko'rsatayik shuni. Men taklif qilmayman. Sizlarga taklif qilmayman. Agar bir joylarda shuni kavlab, meni videomni ko'rib, shu sizning videongizni ko'rib, shuni tushib qolib qamalib ketsanglar, men javob bermayman. Mana lub bo'yini yon boshda ochiladi. Mana bu yerda 3 ta knopkasi bor. Buragacha haydang. Ana shuni burasangiz, realni shuni qo'parib olib chiqadi ichida nima bo'lsa. Bu joyini qo'ymaymiz, qo'ymaymiz. Lekin qo'yaylar. Lekin bunaqa narsa qilmaylar. Tavsiya qilmayman.
Yo toxtayın da mana targov centerlar qoyadı ki şu narsalarni. Ular burab qoyibdi spetsialimda, üçlitdagimda gedib tasha beradi. Slabigina üçlitdi. Aka bir de borasizmi ki şu kelenka qo'ysan g'ijimlab mana qo'lni bilan bunday olasiz ki, ana shu yerda g'ijimlab olib chiqib ketadi. Qisa bo'ladi. Ichkaridan quloqchasin borish kerak. Real, lekin kartak qattaro borib qo'yinglar, olsin bir pul xarajat qilganga yarasha nima dediz? Lekin nerealni. Ular o'zlari, bular o'zlari shunaqa nerealni qilib qo'yibdi. Lekin buni realni qilsa bo'ladi o'sha. Yo, tushundim-ku, lekin men nerealni qilgan chiqib pul ishlash uchun. Ha, soqqa qilish uchun. Undan da. Iloji yo'q bari. Da, u iloji yo'q. Ha, ochib bitta borasiz, olib chiqib ketasiz. Bu yerda mana. Shuncha bitta like. Qumin. Fakt men bilasizmi, mana ulancha bo'ladi-ku. Yib ketaveradi ulancha telefon. Tipa shunaqa. Mana bu morskiy boy. Masalan, kemalar, korabllar ekranda suzib ketaveradi. Bu yerdan turib mana jostiga bor, mana u yerda o'tasiz, qoqas kemaladi. Ta'minna. Bu mana xvataki, ana u ikkinchisi. Laxatrondi. Mana bu. Bu buni ochish kerak, buni ochig'i bor, keyin ko'rsataman. Aha. Bu trassa bu. Mana bunaqa, mana kel. Bu nima? Bu gonki bu. Ha, mashinalarda gonki. Bu da ikkita daroshka-ku. Ha, mana bu daroshka bor. Unda to'rtta daroshka. Beshtalik daroshkalarimiz bu. Bu nima qiladi? Mashinani qo'yasiz. Mashinani qo'yasiz, mana pultlar bo'ladi. Kuni pultda haydaysiz mashinalarni. Mana mostlar bor, ko'rdingizmi? Kim birinchi kelish? Kim birinchi kelish? Mana bu yerda start, bu yerdan finish. Buni kim zakaz qiladi? Buni ham ofislarga katta для взрослых тоже заказ qiladi shuni ham. Yo'q-e? Aha. Mana bu saytga kirsangiz hamma narsa bor. Hammasi video nimada ko'rsatilgan. Hamma narsa rasmlarga, hamma narsa. Siz ham rasmingiz bormi saytda? Saytda da qo'yaman rasmim real. Seriozmi? Rasmni ko'rish uchun ham kiramiz. Mana bu shular Gonkani mashinchalari, har xilcha. Qanta ko'raylik, birorta любой mashina olib. Hozir bir gruzi, interesroqini ko'rsatib. Ух, блин. Нихуя себе. Ух, блин. Мен шунақа фуралар ham haydasiz bo'ladi. Mana mashinchalar ham bor. Buni realno. Mana va. Qaraydi. Bu hammasi o'sha nimada yuradi-da, ha? Ha, mana ikkita tuktorchi bo'ladi-ku mana-ki. O'sha palaskaga qo'yasiz. Ha, o'sha palaska faralari yonadi, tormoz yonadi, aka. Ha, yo'q-e? Mana ekan. Ek akukalarimiz ko'p, katta-katta ofislar bu. Chaqiringlar razvechena. Birinchida endi bu ishchilar xursand bo'ladi-da? Da. Endi nima deydi? Ko'p tanishlarim bor, ko'p tanishlaringizning gullarini zakaz qilganda ham bor. Endi shu taniganlardan, yaqin taniganlardan biri doktor bor, zakaz qilsam uniki. Srochno. Kuchaysam o'zimizgilar kuchaysin. Poddejit qilish kerak. Mana bu trassamiz, sizga aytdimki, 5 talik daroshka trassamiz deb. Aha. Mana bu 3 tasidan bittasi yurga katta bo'ladi. 4 metrga 3.5 metr bo'ladi. Mana 3 tasi bitta bo'lib, hanodacha trassa bo'ladi, lekin umuman boshqacha bo'ladi. Bu yerda 5 ta mashina yuradi. Birdan 5 kishi. 5 ta palas. E keyin urda velosiped. Bu yerda ham shu kim tez bo'lishiga da. Yana bitta buni plus fishka tomoni. Masalan, любой bu daroshkanimi, 2 talinimi, boshqacha masalan, velo trenajyor. Masalan, velotrenajyorku haydaysizki masalan, arqlash uchun. O'shani bizlar shunaqa o'zimiz samodelka qilib yasaganmiz. O'sha pedalda aylantirganingizda mashina yuradi. Qarochi siz nimada o'tirasiz? Velosipedda o'tirib haydaysiz, mashina yuradi. Qancha tez aylantirsa, sizni mashinangiz tez yuradi. Bu ham ozish uchun, ham soревноvaniya qarochi. Voy, blin. Mana bu Angry Birds. Ragatka bo'ladi, qoqasiz. Mana ragatka orqamizda turibdi. Ay, bu ragatka. Bu ragatka. Bu obyektnisi. Mana eng kattalaridan. Voy. Buni nima qilib chuziyib solasiz? Angry Birds telefonda qanday? Xuddi realdan shuna. Mana bular turadi. И mana bu aytganim boyagi aytdim-ku strelba hayotda o'ynaydi. Ana shuni stenalarda har qancha qilib devolcha yasab, yashinib ichlariga kirib taylari. Lubo ofisga ham qo'yib berasizlar. Da. Voy. И tankovoy boy man, tipa da tankalar bor. Tankalar realda shunday o'zlari o'zimiz ograjdeniyalar bor. Uncha rysunkalar har xilcha, o'sha tankalar uychalar chizilgan tankalar qo'yasiz. Ko'rsating bir. Barabir endi aytganimdan foydasi bir marta ko'rgan, ha? Mana tankla. Uh, bo'le. Mana shu tankla. Bu men o'zim qiziqayapman. Shu tankalar realni o'tadi, realni o'yladi. Tushdimdek tankalar o'tgan payt siltanib ketadi-ku. Mana shunaqa qilib siltanib, deb o'lib qoladi o'zi. Tanka ham masalan yurmay qo'yadi. Pultlari bor. Pultlar hamma narsa, mana pultda boshqarasiz.
Berdi bu yosh bolardi ki, mas katalardi ki. Ha, masalan, tuk masalan, ettaka kecha bu masalan 9-chi may, to'g'rimi? 9-chi mayga ham zakaz qilsangiz, o'ynamaysizmi shu? O'ynayman. Konechno. Operator o'ynamaysiz. Hadi. Meni o'zim juda ko'p o'ynayman tanki. Takama tusraga tugadimi, quda? Ko'chaga chiqarmay o'tiribsizmi uyda? Keng men sizni yerishimini topdim. Men quda xolam ikalamiz, xosizga biz batafsil ma'lumot beramiz. Qarang quda. Dokumentingiz suragi tugagan, ko'chaga chiqalmay ko'nglingiz g'am, nima qilishingizni bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pach tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadrdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi xudoxoyda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketdi. Xudoxoy tushuntiring bitta. Demak, Qozog'cha chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali to'davratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizni o'zimizni vaditsilarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozog'cha chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamera yaqinroq otsin. Agar qaysi bir muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yoki berdagi biletlarmi? Kuptinlar yeram. Ne do'stam ekan deb o'tdi. Menda hammasi tank, bank shunday narsalar. 3 tank, ular dekoratsiyalar. Ha. Tipida katerlar. Qanaqa kater? Pultda boshqarasi kater. Tushunmadim. Yo'q, shu bitta ko'raylik. Qana olsak bo'ladi. To'xtang. Boshlab chiqaram. Masalan, sizning uyingizda 6 ta bir ozera bor. Aha. Zakaz qildingiz kater. Biz olamiz. Kulizga pultni beramiz. Donu! Bosib haydaysiz. Aka. Donu! Nimani yo'qligim dedi. Pizda sez yuradi bu lik. Yo'q, e? Ha? Bu qolini. Anaqa hisoblasangiz 20 km soatiga bosadi. Biram temir. Temir realni, realni. Bir ikkita, ikkita ekan. Ikkita, ha? Bunisi bundayroq. Wow! Ты чё бы, блин? Конор Макгрегор, да катарадам были. Ты чё бы, блин? Нема чё? Прям руль бошкарлады, вядам бяка. Так, положено. Устыге юг койсез торта, дейм. Чукмей да бы суды. Чап парал коса, юрмей калышы мүмкін, лекин чукмей да. Бузулып коса, юрмей калышы мүмкін. А так, устыге мне бір ярымта тарозды койсез, бухыр кақтан, укыр кақтан, обар бера. Реалда сынап көрілген да бұла хаммас. Да, ну. Ana pultları. Ana o pultları. Bular qanchadan turadi endi? Hamma saytda bor-da. Hamma narsa saytda o'kaz qilingan aka. Narx nima o'xam hamma narsa. Mash katrda har xillari bor-da. Hozir biz ikki xilini ko'rdik-da masalan. Aha. Bu yerda masalan bitta korobkada ikkita ko'ryapsiz. Bu yerda to'rtta korobka. Hammasi har xil. Bir xil emas bu. Bu korobkalarda nimalar bor? Bu korobkada mana bu kapsula turibdi, mana narsa. Mana bu Lahatarlandı kapsulaları. Ha ha ha. Bu yurda mana bu tanki uy boydi matlari mana u zelenda. O'sha tagiga chiroyli qilib daroshkalar qilib shunaqa qilgan. Robobaye ikkita robot bo'ladi. Ugrushka robot solisha. Ring ichida. Mana bu ringi ular. Ma bular nima? Robo hokkey mana robobay mana xuddi robo sumo. Бай Роберт, типа мене, мене що на Роберт, курса бай Роберт, мене. Зел велен кук солишад. Бу ринге бір. А, бу ринге. А, бу прям солишад гонь ка, а? А, солады, хаштаз, мене там коксез уйл полады. А, бунга текса. Да, ну нахрен. Ма, өзім қызық болдым. Zakaz, siz aytin nima kerakligini? Bu saytga kirib, nima kerak? Cho'qovlar chiqmasam bo'lmaydi. Tepadagilar nima o'tmalar? Ular ventilyator aka. Qanaqa ventilyator? Ayraman bo'ladiki, masalan, moykor ochdingiz ya bir bola ochsiz, moydacha qimillab turadiki, shuni ventilyatorlari. Ha. Bu yerda televizorlar, PlayStation, Xbox, Nintendo DS, bilet, hamma narsa shunaqa VR. PlayStationlarga jo'g'orasiz. VR ham bor, masalan. VR bor, shunaqa. Ha, kiyasiz. Bu yerda realni 8 ta bor. Masalan, o'zingiz ishlab qolasiz bu yerda. Endi yo'q. Jaqqa javob aka, realni o'sha mana bir VR da 8 ta bor.
Ну, енді ерде мультик, ол сіз басқарасыз. Вай. Мана бұлар телевизорлар. Мана компьютер. Бұлар хаммасы шы мана лыжы ма деген. Лыжы. Шынақа тұрып жатасыз. Мана бұл барабанлар. Бер херо или бет. Такас қысыз, мысалы музыка чолмақшы болсаңыз, мана ке. Ух, блин. Электрический. Көрсетейін бе? Электрический барабан. Тарс, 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 бум, бус, бус. Хаммасы бас өзі звук ішлесез болады үшін. Оқылаған музыкасы есі. Бұл батабум. Батабум. Нема дегені? Бұл мана екі та аяқ киімі бар. Киясыз, аяқ киімі насос. Кәлезге масканы киясыз. Шілемді. Шылан кетіпті кәлезге. Шар орнатылады. Тиз, кім бірінші шарды ішіріп, ярыш керек. Шақы ойынла, короче. Вообще мана сайтта бар хатырдылар, машык. Нема көрген болсаңыз да кызык сезді. Бу халы бу биринчи этаж. Бу биринчи этаж. Бияқта эң батутлар бар. Аха. Кеймача бар. Кеймача у мана айттымки катыр мысалы бузулуп калды, катыр спасательный у. Сухой бассейнларыбыз моники. Бу нечиге нечи сухой бассейнлар? Бу манаки 4×4 чёрный. Фалманги мана бу как урдак мана бу турады, бу эң сухой бассейн. Бу сухой бассейн белый, бу мана бу розовый. Онысы сидение, у башка там, стоит на этом он, бор мене будет там он, да? Мене как сухой бассейн, мене у кук, сухой бассейн, яшел, сухой бассейн, оранжевый, да, любой трудом бор. И мене финис лагече бурега, да? Ха, мене все бор. Мене бу бампер бол, я когда мусабака гуттик, мене в YouTube канал гекер курсы излер, у шерде баллар, шарды чудо футбол винер, мене шо. Мене шо да? Бу юрда мене бу поле, Бұлар фигурке қартыпты футболды. Осы шүнші пастаге абьон маш теппа кейін шүнші. А? А? Теппа дейін мана шүнші қатта жой. Мана бұлар спид тест. Шүнәкті қатта олды зе кнопкалар тұрады. Кнопкалар мана әрді бітті ионады, бүйді бітті. Ашы бос шес керек. Бұны басып өз спид қалы шес керек. Мана бұл лабиринт, батут, бұл хадул. Масалан көп бала команды хадул. А, хамма бірге юрады. Таяқты үстіде. Травалар, мана бұл, мана гера. А, урасу. Бұл спектист ножкалары, бұл столлар, круглый стол. Бұлады ке? Чөз мұна стакан-стакан қой едеген. Бұл гардероба ке. Азырғы пайтта тур ярым мінгті одамге еткілі гардеробымыз бұр. Кәтті-кәтті студионларге, зенитке да қой әзекес берады, зенитке көбі барамыз. Масалан, зенит студион бұр кен. Оларды, масалан, кәтті чемпионатлы болеткен пәтті, әгер бірінті бір матч болеткен пәтті, гардеробы етмей қолады. Біздің әзекес қалады. Бұл қанғы гардероб, түшіндірі? Мәне бұл, кейім әлады, ножкасы білін тұрады, беде номерлары болады. Мәне номерлары, қызыл каракода, сарық каракода көрсетті мәне номерлары. Бұл керілады мұ? Мәне бұл ножкалары? Мәне номерлар. А, бұл кейім үлді, номерді ол дейсі? Келесіз ол кітасы. Бұлар кі жәрінде берілады? Бұл кі жәрінде берілады? Веш ол кәне мәне. Бұл мәне сумо, мәне сунук бол. Бұл футбол, как сунук бол, как білерд, түлкі мәне дуппылары аяқта ойнайсыз. Шүндіз мі? Білерд аяқта ойнайсыз. Аяқта ойнайсыз. Закас қылшады ме ол? Жүді көп закас қылады. Реально? Да, да. Мана екі кампілік есәлген. Мұны мана шыны ұзымыз есәгеміз. Мана шыны ұзымыз құлда есәлген. Ей, мана ұпастағы карусел. Бәчәлі ұтқызып қойып, айналдыр аш кен. Маңшы закас қылшы еш бұл тұрады, ма бұл білер. Қанчы кәттәліге бұны? Точный размер есімді ек. Ну, сайтта бар. Где-то районе 25-25 мін. Серьезно? Ей, мана бұл пастағылар Кривое зеркало, дейді, қиыштық ойна. Тасы, көрсатыш керек, ә, бары? Көрсатыш керек, ә? Масалан, сізді бітті фигура езді, қарқылшы көп көрсатыш мүмкін, мәне кен. Ух, біледі. Енді өзізге қарай. Сіздер қойма? Енді мүнде айналдырсай, вообще башқа шақып көрсатады. Тұрыш өзің. Қар қылча бор бұндан. Енді бұнды қишықты өшенге шынақы көрінді. Бұндан әке мана пастағы коробкалар қамасы шынақы. Кривой зеркала ба? Да. Бұл кривой зеркаланы арық көрсәк әкенен бор. Енді үшімізді бірікті айылды қауты көтті. Арық көрсәк әкенен. Бұлар әке вилла. Бұлар баланс. Ух, бұлы! Баланс бай. Бұнда рул ек. Бұл фақат күтіз білін башқарасын.
Bitta olaylikchi shu bittasini. Qarang. Mana o'tirdingiz. Mana. Mana ketdilar boshqara. Ko'rdingiz? Uch qamas shunaqa. Yo'q, pastdagilar ruli bor, Ferrari ular. Qanaqa Ferrari? O'ta chiqaring bittasini. Bu nima qana hadas? O'tirasiz. Ha, bu qay pedalda. Mana o'tang, mana kirmab sidinasiz, yiqilib tushasiz. Pedalni borib haydaysiz. Ey bo'lin. Ey bu bela kichkinalar o'yini yo'q emas, kattalar. Endi mana bu kirvoy zirkalar o'sha oynalarni oyog'i. Mana bu o'tirib o'sha garderob zakaz qiladiki. Bular stemenga o'tirib qarab oyoq qo'yadi. Mana bu shtanga. Paravon bu metaldan yasalgan shtanga bitta rasmga tushish uchun. Aha. Eng qizig'i mana bu sumo kostyum. Sumo. Bundan tushunaman, voy. Bu kiyib realni. Ha. Futbol o'ynaydi-da bunda. O'rnorchi ekan-a bu. Qarang, bu bundan bir xil emas. Bundan 5 ta qizil, 5 ta ko'k. Bu sumo kostyumdan har xilchasi bor. Masalan, mana ritsarlar mana bular. Mana ritsarlar bo'laydi-ki? Mana shunaqa. Juda ko'p. Dit Moroz bor, Qor boboniki. Suma kostyum yana boshqachalar bor. Bu og'ir narsa bo'lar ekan. Ha, og'ir. Og'ir. Buni kiyib yasashadi. Mana bular matlar, shu yomon tushmasin. Bu tennis. Mana bu tennis turbani ichida noshkasi bor, oyog'i bor. Oldingizda katta mundi 500 lik, mundi katta 1000 lik turba bo'ladi. Mana shuni turbani yig'ib beradi. Mana shu turbani ichida tennis o'ynaysiz raqibingiz. Ha. 3D tennis deydi. 3D tennis. Birinchi raqib bilan tanishtirdik. Bu yerda aka bayagi bu tomon masalan mana ular miyachilar. Bida mana shunday bizda mana shuncha nadunoy miyach duppidan 2 metrga keladigan katta duppalarimiz. Aha. Mana yozilgan 2 metrlik. Bu nima qilishadi? O'ynaydilar. Voleybol o'ynaydi. Futbol o'ynaydi. Seriozmi? Endi bu ustidagilar raketa manda uchraydigan, uzoqqa o'tadigan nadunoy dam solinib ishlaydi. Kanat turba, vaqt-vaqt. Mana saytda bor, o'xshim hammasi. Bu yerda uchar samolyot bor. Mana bu velosiped, veloshaker deydi. U yuzda shakerda masalan blenderda bir nima soqotlaydi uchun, bunda velosipedda tayyorlab esa pedalini o'tirasiz, o'zingizga soq tayyorlab berasiz, solasiz. Veloshaker, veloshaker. Bu veloshaker apparatlari. Bu yerda ham xuddi shunaqa, mana bu Marusdagi mana bu velo, mana velotrenajyor, o'sha bayagi gonkani velosipedlar deydi yig'ilgan. Bu yerda pivnoy, bida velosiped bor. Alkashlar uchun. Tuzsiz, pedalda aylantirasiz, oldingizdan stakan shunday ko'tarilib, kela ichida pivosi bor. Shunday ko'tarilib kiyib, og'ziga olib kelasiz, ichasiz. Pivosdagi aylantirishingiz kerak. Keyin qaytib ketadi. Aylantirmasangiz qaytib ketadi. Bu tipadagilar ham shu bar, shu ashqal-dashqal, karab, barab, bug'abdi, juda ko'p narsa. Qattan juda katta, juda ko'p narsa bor ekanda. Bu taraflarchi? Bu kletka, mana bu turburchak yig'iladi. Aha. O'sha kletkaning ichiga shart tashlaydi, shartni olib chiqish kerak tipaga. Bular o'sha pastda ko'rsatgan robotlar borki, xokkey o'shalarni kattaroq poliyasi. Debda sharichani tashlab yuborasiz. Pastda masalan belgilangan 4 ochko, 5 ochko, 2 ochko, har xilcha mixlar turibdi, endi mixcha o'zi bultchalar, ana shunda urul-urul pastga tushadi. Mana u kaputushka ikki tomondan qo'yiladi, ikkita raqib bir-biriga ragatka bilan ragatka o'tadi. Yo'q, bu yerda qanday? Bu yerda sharga suv solasiz, siz yaqta turibsiz, men bu yaqta bir-birimizga o'tamiz, suv bor, tiyib yorilib ketadi-da, oldida zashtasi bor, lekin teshik. Suv uriladi sizga. Vashiz bir narsalik, menga yoqadi. Bu yerda karvatlar bor, karvatda oyoqlari, mana bochka, головоломка. Bu nima bu? Bular yana shu joyda yaxshiroq zapis qilib mana qo'ying. Biz o'ynatmaymiz hech qanaqa kazino, hech qanaqa igra. Biz arendaga beramiz, bersak ham как декорация и ushlari bir razlikat qilib, bir xordiq chiqarish uchun. Bu ana bu igravoy avtomat. Stavka qilasiz. Soldiz ting-ting-ting-ting-ting-ting. Internetlarda ham bor shu stavchiklar. Ko'tni qichig'ini qoldirish uchun mana undan zakaz qilish kerak-da, lekin o'ynab ko'rish kerak. Lahatronligini o'zi. Bera endi yutsangiz ham bo'ladi. Buni tepa zakan o'qilan bo'lsangiz yutasiz. Tib qo'yasiz, yutalmaydi degani. Ha. Bular nima mana bular? Bular saxrni yopadi, paxta qand. Ha, tushundim. Bu popkorn, bu apparatlari tepa zakalar. Mana paxta qand, mana palichkalari. Popkorn paketlari. Bu popkorn saxrnavata domikchalari bilan mana bular. Agnetushitel posle pojardan keyin dizatelni. Bu kubik rubik aka, bu yerda mega kedalar. Aha.
Mega kiyadalar mana bu. Butsalar kiyasiz, futbol o'ynaysiz, xarxil. Mega lasti, editski konstruktor, mana bu bachalar uychalar yasaydi-ku. Aha, aha. Mana shu. Mana bittasini ko'rsatay. Mana. Lego da? Lego mana shundan shu tipi polni. Bu yerda xarxilcha miyachlar, bu yerda gusenica, bu yerda mana bu lyja. Bu yerda bara mana bu stolna igra. Матрешка, она у. Ага. Маги, было, да, масленица, как бы, как бы, было, башня, ханиски, башня, вот, как шайба, да, и нарса, бонус там, бонус, и бонус там, бонус, и бонус. Пиани, вельсапит, алкаш, вилик, йор, хайда, сабур, ролл, умья, борси, чапки, борси, умья, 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 qilingan da. Arqamizda mana bu tipada skolski turnik, turnikka osilib turib, hozir buralib ketadi shunaqa. Mana bu futbol v yubka, v yubka shunday futbol o'ynaydi, mana bu ham skolski turnik. Pastagilar bar vodni sharlar, suvda ishlayotgan arka, parka shunaqalar. Mana bu darts komanda shar ishlab ichiga qo'yib panqallatasiz shunaqa. Bu armrestling bunday qo'l. Armrest. Stolni, stolni. Bular ham shu ashqaldashqal aka o'y ko'p otasidan chiqib ketgan. Mana bu strike button knopka. Va aytdimki, mana bu boshga kirganda tipoda knopkalar har joyda bor. Bu stol ustida shu narsa. Strike button. Bu udichka bayagi bagentni kak rybalka. Bu basketbolni stoykalar, bular ham shu ashqaldashqal. Ularchi? Bular mana bu narsa mashinchalar. Kvadratsikl kelyapti. Bu what this? Bular bachalarga. Zakazsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Bor. Har xil turdan bor, har xil mashinalar ham bor ekan. Suvga ham zakaz qilsa bo'ladi, masalan, suvda kemachalar, har xil lodkachalar. Ha, yosh bolalarga ham. Aha. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Bu tomon. Ha. Yo'lka, archa, mana velosipedni balandni aylantirsangiz, archa ham yonadi. Ha. Mana bu otchalar, bitta ochay. Ne bu anlaka, nem yaktı yürüyor adı. Kattalar giyem bu orayla ki. Ha, bu kattalar da giyem bu orayla. Vay. Bu şim, hemen arsa bu orayla ki. Bu o sıkıla değil ha? Da. Ofis kayırdı. Adel prodaja, ofis. Ofis. Ofis degilik darajadamiz, ofisin kak rabochiy mesta. Aha. Masterskoyimiz ham bor. Masterskoy. Buzilgan narsalarni o'xshatib, singanlarni tuzatib. Agar buzuq, siniq kelsa o'zingizlar shu yerda remont qilasizlar. Kul kelsa quritadi bolalar. Ha. Buzuq kelsa o'xshatadi. O'xsham masterskoyimiz ham bor ichkarida. Avval men ham shu yerda masalan, eng katta nachalnik ham masalan, hozir kattamiz, eng katta galava. O'shani o'zi ham, men ham masalan, uchinchimiz ham baribir bir xil mehnat qilganmiz. Shu yerda boshlanishida. Boshlanishida i shu yaqin kungacha masalan. Masalan, ko'p mehmonlar bo'lib ketadi. Men katta, men o'qiyapman. Yo'q. Mindi mashinada chiqib ketdi. Yo bo'lmasa narsalar olib borilgan bo'lsa, o'sha tochkaga borib, kak polojni bolalar qatari mehnat qilinadi. Aha. Kak polojni qaytib kelinadi. Siz bu yerda boshida nima bo'lib, kim bo'lib ishlagansiz? Boshida bu yerda buni qo'lida men strokada ishlaganman. Aha. O'sha uy qurildi. Uy qurilgandan keyin bir ukamiz uyni yoqib yubordi, o'zimizni o'zbek. Uyni yoqqandan keyin qochib ketdi u bola. O'sha narsalarni yarimidan ko'pi yonib ketgandi. Boshqa yo'q. Bu narsalar ham yo'q. U uyni sokilni tashlab bordi. Ha. Uyga qo'shilib hamma uy shuni yarim soatdan yo'q. Taxtali uyda. Uy shunchalik uy qurilgan edi. Uyni mejdu komnatada masalan, komnatalar o'rtasida devor bor edi. Ha. Aylanma kruk, даже krishagacha stikla o'ynadami. Aha. Shunaqa uy qurgan, bitta qilib qurgan. Lekin shu yerda o'zida, shu yerda mana shu tipda. Aha. U uy yonib yo'qib ketdi. Bir quruq korpusi bor edi bu yerda. Bitona qo'yilgan edi, ustilari ochiq bir planda uni qo'yildi, qilamiz, keyin uyga urinib ketdi. O'shandan keyin uy pizdes bo'ldi, keyin bor vlojeniya yerga bo'ldi. Bolani pulli qolmaydi. Bo'ladiki yigitchilik, masalan, o'zimizda ham bo'ldi. O'sha paytda bir pul bo'lib qoldi. O'sha summa bilan kirib kelib, masalan, ha, hamma narsa yonib ketgandan keyin siz endi men ekan u uchinchimiz buni o'zi qo'shilishib bir 10 tami batut oldik. Keyin qolgan narsalarni qo'ldagi. Siz qancha qo'shdingiz? 800 ming qo'shgan. Rublda. Qayerdan olgan su pulni? O'z kimdadir ishlasangiz. Bo'lganda o'sha vaqtda. Yo'q, qayerdan mana bu? Chidaydi, chidaydi. Ha?
Yana boshlama, hech qanaqa gapni gapirmaslik. Da, endi yana 3-chi ham nima qilamiz 800 ming. Endi 3-chi berdi bilmaysizmi? To'g'rimi? Yo, men berdi bilmasdim. Endi 3-chini olayotgan paytimiz boshqa joyda ham bilasiz. Qaysi raz monster bilan gaplashgan payt uni yangi-yangi qirralari va yangi bizneslari ochdi. Bu yerda polna svarish bor. Svarish apparatlar. Svarkagacha bor. Любой bargom, a, svarka. Любой turdagi svarkalar mana keyin. Svarka, bargom. Mana shularda любойini ishlatishni bilaman. Bilasiz. Mana bu avtogenni, любой svarkani, любой kantajni, любойini bilaman. Vaqtida men ham svarka qilganman, mana shuda ishlaganman svarka qilaydi. Buni o'zi kesaydi, bu o'zi birga varit bir. Hammasi mehnat birga bo'lgan bu yer. Mana bu yerda mashqal tashqalar, mana bu stollar. Mana bu yerda shahar qancha instrumentlarimiz bor. Bermasterskoy. Da, bermasterskoy. Nima qilinadi? Shu buzilgan narsalar, buzilgan. Mana masalan, olib keldi, hozir men kelib shuni o'rnatishim kerak. Bu haqiqat, 1-2 kunda ichida men kelishim kerak. Mana platani tekshirishim kerak. Nima bo'lgan, nima qo'ygan shuni qilib, joyiga qo'yib, yopib chiqarib tashlashim kerak. Bu buzuq kelgan, suv o'tib ketgan bundan. Nima uchun siz qilishingiz kerak buni? Endi ko'proq texnikasi tomon meni bo'ynimda. Qanaqa texnikasi tomon? Shu elektrikasi singan, buzilgan mashinalar, ana shu hamma. Hali elektrikaga ham tushunaman deyapsiz. Любой электрик, машина электрики, что нам? Реально? Да. Егет кишеге 70 кун. Дадам, отам электрик болган, аке? А? Да. Отам электрик конда бар ба нерсе? Электрический час сизге болган? Да, электрический, технический мене болган. Шу жерде? Да. Өзүм иштейсиңби жок? Жок, мен аваль иштейдим азыр. Мисалы, мосо мына нерсе бузулган, бир аптадан бери жатты, мисалы, кеп шуну созаш керек. Улар жок ишлейди. Энди аке, иштемейман дейсиң, кандай? Азыр, мисалы, bollar bor, ishchilar bor, ishchi yetmay qolgan paytlar. Bizda bizada qanday? Bussi nima kishi, bittasi keldi, bir hafta ishladi, yoqmadi, og'ir, naqoy qochib ketadi. Ha. U qochib ketgandan keyin o'rniga chiqishingiz kerak. Mana shuna. Farqi yo'q buni. Chiqishingiz kerak. Qanday boshlandi? 800 ming pul qayerdan turib topdingiz? Qayerdan topdingiz lekin? Uni 3-chi skip, 3-chi intervyuda balki aniq bo'lar. Bu haqida ham bilmaydingiz masalan, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, men bilmasdim. Endi biz syomkalarga qatnashib bilib qoldik. Bu yer qanday, qayer, nima? Da. Qarang, xo'p, 800 ming tashladingiz. Hamma 800 mingdan tashladimi? Boshqa qolganlar ko'proq tashladi. Ko'proq tashlagan. Siz 800 ming tashladingiz. Endi bor. Keyinchi batutlar sotib olindi. Masalan, ko'p narsa samodelni ko'rdingiz. Masalan, samodelni o'zimiz qildik. O'zingizlar yasadingiz. Samodelniga kerak bo'layotgan narsalarni ham o'zimiz oldik. Masalan, mana narsa ham samodel. Ha. O'zimiz yasaganmiz. Masalan, samodelniga nima kerak? Nerjavika kerak, masalan, lakit, naklinka, PVH, masalan, mana PET, fanera, hamma narsa shurup o'shalar sotib olib, yasab, dvijmiyuz boshlandi, yozda sezon. Aha. Soqqan qilib yana olib, yana boshlab, o'zini o'ziga yamab, Allohga shukr, hozirgi kunda zakonlanmas. Endi bu yerda obshi nech pulga mana shu tovar bor? Taxminan 1 million dollarga yaqin. 1 million dollarga yaqin. Da. 100 million rublga yaqin narsa. Shunchaga narsa bor berdi. Bu endi pastipenni olib ketganmiz, qanday bo'lgan? Masalan, hozir bitta manodan zakaz qildi. Ikkinchi meriyatida ko'ryapti, ikkinchini zakaz qilish kerak. Masalan, bizda bitta. O'sha narsa ikkinchisi bordi. Sotib olamiz, ikkita bo'lyapti o'sha narsa. Bitta narsa. Qolib ketaveradi-da? Qolib ketaveradi. Ha. Shunaqa. Endi biznes nimasiga ko'radigan bo'lsa, qanday bu? Marjasi qanaqa? Masalan, qanaqa olib keladi bu? Yangi yil oldi. Как положено, masalan, noyabrdan dekabrga oxirigacha 2-3 million har birimiz kitamizga chista rasxoddan tashqari solib qo'yamiz. 2-3 milliondan solasiz. Ayozda oyiga million bor desangiz bo'ladi. Bu normalmi? Sizlar 3 kishi tim bo'lgani. To'g'rimi? Znach bu как бизнес, ну, yaxshi biznesda. Bir xil paytda million, bir xil paytda 200 millik. Har xil chista million oyiga yo'q. Masalan, 100 ming. Qanaqa bo'lishiga qarab-da, endi qanaqa savdo bo'lishiga. Koronavirus 2020-yil 1 so'm pul kelgan. Ha, vaqtincha 1 so'm pul kelgan. Koronavirus. Shundaycha. Malades, normal. O'sha payt mana siz riskovat qilgansiz-da, ishongansiz, pul tashlab kirgansiz-da. Bolaga aka ishonmasang bo'lmaydi. Bolani o'sha uyga qo'shilib tashlab yonib ketdi-da. Bola hech tamas qilmadi. Daje o'zini ishongan zimlaklari sen tashab ketdi, bo'ldi, bu kut bo'ldi. Tamasam qo'pol qilmayotgan. Bo'ldi, buni ishlamas qolma, hammasi yonib ketdi. Shu yerda shunday boshimdan kelib ishlaydi, mashina turibdi-ku bolalar. Mashinaga mana yo'q ketdi. Bitta o'zim qolgan. Men mana shu o'sha yerda ustaraga ishlagan, bitta yirtiq tirikan bilan bitta futbolka ham qolgan. Pasport, hamma narsam yonib ketgan o'sha. Shu uyda, o'sha uyda. Ishga ketib kelganman, olov bo'lgandan keyin tashab chiqqanman. Hamma narsam yonib ketgan. Hech nima qolmagan, o'zicha bitta mashinam yonib ketgan.
Kuchada qolgan, hech nima yo'q. Qayga borasiz? Bilad, bolani ko'rib turasiz, bolani masharalar yonib ketdi, qo'llar haligacha sandiqlari bor bolani. 3-yillarda. U o'chirmoqchi bo'lib kirganmi ichkariga? Endi bu yerda pinapleks bo'ladi-ku. Pinapleks yongan paytda men ham basharalarim, qoshlarim, mana chandiqlar bittagi o'shandan qolgan. Ha. Pinapleks yongan pinapleks ko'tarib tashaganmiz. Uyda o'chirib qolamiz. Lekin ular uchun bo'lmadi. Endi shu narsa bu bolam pijamasida boradi. Bu yerda kuxnya aka. Ha, bu yerda aliyada nima bor? Ha, bu labirint. Tepachi? Ofis. Qana ofis? Rabochiy mesto, tipo zakaz принимать qilinadigan joy. Aha. Qani? Bitkin qani? Bu yer bolalar kida bitta urus bevatan bechara shu yerda yashaydi. Ha, shu yerda yashaydi. Tepada xonasi bor o'zini, pizza sasib ketdi ular. Bu xaladindagi, oh, bilet, tuxumni zakaz qilib chiqdi-ku dalboyoq. Oh, limonadlar zapas qilgan, qarang. Bu nima bu? Ha? Nima bu? Shu bu urus produktlari-da. Suvmi, limonadmi, nemani? Sikishtirganda birinchi bayramdan. Ha, bayramlarga bu. Ha, bayramlarga boradi, qarachi. Yaxshi. Ijaraga yo'q, Saratovdan kelganda. Ha? Saratovdan kelib ishlaydi. Shu yerda. Ha, mana shu yerda shu pasta kuxnisi o'zini. Kartochka ham bo'ladi. Sizlarda ishlaydimi bu bola yo yashaydimi? Ishlaydi, yashaydi. U joyi yo'q. Bu kimniki? Tish xuyozi shunday ketdi-da. Tipada uni xonasi. Aha. 3 ta 4 ta karvatam bor tipada. Ko'ramizmi? Bilmasam, mumkinmi? Ha. Bu shirdir. Masalan, kim masalan kech kelsa, masalan, ikkala vaqtli turib ketish kerak bo'lsa, uyiga ketish yo'qmasa, yaxshi, xonadoni nimada? Bizda yotib qoladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Uchta, to'rtta. Bu kiyimlar saqlab qo'yilgan. Tashlab bora kanishida. Berdi mana polni. Ko'rib turadi-da, masalan, bir o'zi qolib ketadi, bir o'zi yashayapti-ku. Kamera bu yoqib qo'ymaymiz. Endi uni uchun masalan, kim kiryapti, chiqyapti, ko'rib turish. Qarovul. Bu o'zi qarovulligi uchun pul to'lamaymiz, naborot bu bizga bida yashagan uchun pul to'lash kerak. Shu yerda yashaydi, qarovchi. Kim agar bo'lsa, qolasizlar, ha? Ne bo'lsa. Kechasi 2, 3 ta keldi. Bitta 5-6 ta kechib kerak. Uyga borgan smisli yo'q-ku. Dush bor, tualet bor. Dushga kirdi, cho'mildi, chiqib 1 soat dam oldi, chiqib ketdi masalan. Xullas, mana shu yer yonib ketgandan keyin yana boshidan bu qurildi. Bir yo'q edi uyini uy yongan payti. Aha. Keyin bir qurildi. Qanday qurdi? Betondan. Uchun bu xatoni qilmay, yog'ochdan emas, betondan qildi. U ham betondan. Berdi, aka, u uy yonmasdan oldin bir suyagi tikka bo'lgan, ustalari ochib, bir musor bo'lib shuncha bo'yotgan. Keyin o'sha narsalar olib, ishimiz xudo berib yurdi-ku. Mana shu ishlardan shu uyni qurdimi? Ishdan shu uyni qurdim. Seriozmi? Men ham ishdan masalan shu ishdan. Kvartira oldingiz ikkita. Kvartira oldim ikkita. Mashina oldingiz. Mashina oldim O'zbekistondan. Uyni qanqalar. Ha, yo'q. Endi bekhti ofisni ko'ray. Davay, davay, ket. Ofis kak zakaz принимать qiladigan joy, rabochiy mesto shunaqa. Ofis yo'lda qabul qilinadi. Ofis deganda hozir mana Shahbozda ofisda deb tushunishingiz mumkin. Yo'q, yo'q. Yo'q. Bu yerda mana bu yerda o'tirib masalan ishlaydi bolalar masalan, o'zim ham masalan kelman, payat qilamiz, boshqa qilamiz, bunki bizga kerakli narsalar, hamma narsa shu yerda. Mana bu yerda ham kamera, printer, bizda kompyuter. Zakaz qilayotgan paytda qabul qilib, jo'natib, shunda hamma narsa bo'ladi, tipo buxgalteriya. Buxgalter отдельно o'zi uyida ishlaydi. Biz dokumentni pochka qilib jo'natamiz, u hisob kitobni bizga jo'natadi. Endi shu yerda bitta savol tug'iladi-da. Sizlar aslida internetdan zakaz olasizlar. Bu birinchi sayt ilami yo bitta? Ikkita sayt bor, bittasi Moskvaniki. Bittasi Moskvaniki. Yo boshidan shu sayt. Boshidan shu sayt. Boshidan shu nom. Nomni kim o'ylab topgan? Nomni bu bolaning o'zi o'ylab topgan. Truta edi boshda. Tota. Men ham o'zimni hisobga qo'shgan bo'lsam, tota qo'yaylik. Крутота? Да. Точка рубега? Да. А, крутота? Крутота точка уз. Кымақчы ем бұп көрдім мен бұнасы. Бір қылыш керек? Бір іске бат қылыш керек. Бұл кетті кетті, намады дейді. Почему он мой? Mana bu orqamiz, endi buyoqda do konca ko'rsatmaymiz. Shunday bir kamerani bursangiz, operator. Mana endi ko'rsatib o'tib ketaman, bu uyiga chiqib ketadi. Bir ham ekskavatorimiz, narsalarimiz turadi bu yerda ham. U yoqqa o'zini uyiga tegishli emas. Dalisi uni o'zini uyi, yoqqa bizda aloqamiz yo'q. Ma berdi-chi, berdi. Bu yerda mashinalar mana nomerlari yozilgan 01 02 748 09 659 legendarni tachka yozilgan turibdi bu yerda. Kartlarni oladi-yu, bola chiqib ketadi. Chiqib ketdi. Hozir mashina yo'q, kartlar ham yo'q. Da. Hammasi ketgan. Bitta qolgan. Hozir tashqarida turgan hozir. Kraska bo'lyapti, bittasi kaltini ham 659 kalta olib qo'yganmiz yo'q. Ha, o'zizda turibdi. Qolganlar o'sha ketgan. Da.
Shunday bersiqlardi shunaqa. Bu yerda mashinalar turadi qishki kuni. Mana yana aytdim-ku, garderobimiz 5000 tagacha dedim. 5000 ta mana garderobimiz yana. Bu yerda buni qo'rqiradiganmi? Ha, qishda qo'rqiradi. Mana garderob, endi 1000 ta boshlangan shunday. O'sha garderob nima zakas qiladi? Bu orqadan masla paslanolar turadi. Mana yana garderob orqada. Garderob juda ko'p zakas qiladi bizga. Shuning uchun juda ham ko'p mehnat garderobga ham berilgan. Bu nima bu? Bu yerda mashinani o'sha mashina bu eski yozuvlar qolib ketgan. Avval Toyota Prado qolgan, Toyota Dunia bu mashina sotilib yo'qib ketdi. Nissan Atlas bo'yam yo'qib ketdi. Nissan Vanit bu qolgan. Bu yerda masalan, Teos hammasiga gallajga qo'yiladi. Qaysi kuni qilindi? Men 6-chi iyun datalarini bizlarni yozib gallajga qo'yadi shu payt qildik deb. Endi vaqtida qilingan, ne qo'yasin qaramaydi. O'zbekchilik. Qilish kerak, bu ilingan shu bo'lib ketgan. O'zbekchilik buyoqqa ketgan bilan. Zo'r Filxon biznes ekologichni juda ham menga yoqdi. Bu как развлекательный, bu odamlarga xursandchilik ulashish, bu odamlarni xursandiga sherik bo'lish, masalan, kimgadir rasxod, sizda daxotda bu. Xursandchilik shunaqa bayramga kimdir rasxod qiladi. Aslan bayramdan soqqa qilasizlar. Zo'r. Birinchi intervyuni olganda sizga bir zagatka bo'lgandi. Ha, qayerdan pul? Aytdingiz 30 million. Uşa paydan o sigaretti ko'rsatdingiz ku nima? Tabachini lavkalardi. Unda ham bitta katta xato qilganman. Men o'sha 2022-yil nafsigda men O'zbekistonga ketdim deb o'sha biznesni sotdim. Sotmaganda, aka hozir biznes pulga kirgan, zakonni prebil olib kelyapti o'sha to'g'ri. Eng populyarni joylardi-da. Men hammasini shu bitta qoldirib sotdim. Qolganini sotganim sababi bitta bor-ku, men O'zbekistonda agar taga ishim o'xshamay qolsa ham, bu yoqdan bu yoqqa menga doxot borib turadi degan maqsadda sotdim. Bir oyga qolmas hamma pulni ko'tarib chiqdim, qaytib keldim. Bekor qildingiz-a? Eng katta yigit kishi bitta xato qiladi-ku. Shu o'sha xato o'zi qilib bo'ldingiz. O'sha xato o'sha 2022-yil magazinlar sotib. Ha. Shunda shoshkamishda ko'rtuvadi edi, o'sha ko'ram to'qmay qo'ydi. Shu yaxshi. Endi sizga bitta zakatga qolishim mumkin. 800 mingni qayerdan oldingiz? Shu boshiga biznesga kirib kelgan o'sha payt bu necha yil oldi? 15 yil oldi. 15 yil oldi 800 ming. Hozirgi pulda endi normal 8 million pul bo'lgandir. Balki misol aytayapman, endi bilmayman. O'sha paytlar 32 edi dollar ham. Misolda shu 800 mingni qayerdan olgansiz? Endi uni 3-chi intervyuda. Sora kommentariyaga o'zingizlar 3-chi intervyuni qilamizmi yo'qmi? O'ylaymanki, kruta. Bruto, sizni podpischilaringizda ham masalan 5000 ta komment bo'libdi, million ko'rilibdi-da endi. 1.5 ming tagacha komment o'qidim, yaqin o'qiy olmadim, lekin hammasi ta'sirli. Yigit kishiga xudo beradi, aka masalan, bergan paytda ushlab qolish kerak. Masalan, balki o'ylashi mumkin, biladi, bitta kommentlarni ham ko'rdim, biladi, o'zi adashdi, bu biladi, bu yolg'ondan, tuda-suda birikda bo'lgan, endi bo'ladi u hamma joyda. U e'tibor bermayman bu narsaga. Topayotgan pulim har doim halol topilib kelganda, aka. Masalan, ko'chada girillab yuraman. Masalan, O'zbekistonda shu paytgacha masalan birontadan bir qarzim yo boshqa bo'lganda ko'timda qolgan bo'lganda pulni bermay qo'ydi. To'g'rimi? Yo'q, aytyapman. Biznes ekologichni. Manda realni zagatka bo'lgan. Ilg'on qayerdan pul topdi? Shu payt 30 millionga sotdim deyudingiz biznesni, ikki tani. И mana 30 millionga neprebilni biznes. Kim olishi mumkin? Qanday? Manda ko'p hozir ular aka neprebilni biznes. Dalnishini biladigan odamlar olgan. Hozirgi prebilni. Hozir har bitta tochka kak minimum million olib keladi. Siz rostdan ham o'sha tochkalarni 30 millionga sotgansiz. O'sha vaqtda. Kamroq o'tkazgan emas. Endi ko'ramiz. Ha, yo'q, bu normal. Bu normal. Endi nima deydi? Krasavchik. Круто, реально круто. Lekin bu joy yana bir marta qaytarib aytaman, bu zdaniya meniki emas. Bu uchinchimizniki ham. Bu eng katta tipadagi. Birinchiniki. Buni o'zi ishlagan pulini o'zi shu yerga vlajit qilgan, masalan, topganini o'zi bir o'zi. Shu topganini shu yerga vlajit qilgan. Hozirgacha vlajit qiladi. Hozirgacha yo'q. Bu yerda masalan, bir nima qurilayotgan, kraska bo'layotgan bo'lsa, u meniki degan prebilni baqotmaydi. Vobshe aloqasi yo'q. Lekin har oy sizga kapi, pul keladi bu yerdan. Masalan, men topgan pulimni akam ko'rdingiz, O'zbekistondan uyda qurdim, qarsillatib. Bu yerdan 2 ta, 3 kvartira bor. Endi qanday, mana masalan, siz bu biznesdan qanday pul kelyapti, qancha pul kelyapti, qayerdan bilasiz? Programma bor aka. Bu yerda bir-birovni, masalan, mana bu yerda birov-birov bir-birini nayibat qila olmaydi. Mana kel. Rabochiy stol.
Короче, мен арса машиналар манакей, қайерда қанақа машина тұрыпты? Ха, мен хамма машиналарды локациясы. Мен номерларыгача, даже гос номер қашан түгәшігеча манакей. Ха, ха. Манакей календар. Қайсы күні мен бүгін 6-та байрам болмар, болларды, фамилиялары кім қайерге кеткен? Князев, школаға кеткен. Алекс, Арих, Айрих, бу шырды яшайтыган Сергей деген бола. Мойка набережная, отделге кеткен, манекей 23-ті. Центрді, да. Мойка набережная. Соғат 11-ді түгейді. Айрих бұл иккенчі мероприятие, Кронштадтті түгейді. Корнилов Илья бойна кеп кетті. Бұл Улясен Сергей, Алексеев, Улясен, банау. Короче, хамасы уже... Да, мане красыз. Нал, бизнал хамас курсат тұра. Неч пыл-пыл олыш керек. Бұл бизнал через ООО. Я бұл пулюс қызырмас. Да. Самый главный, сіз... Бизнесді контроль қылады. Мысалы, мен заказ алдым. Сіз заказ бердіңіз. Мысалы, мен заказ алдым. Мысалы, ұша нәрсені мен программаға кіргіземін. Мен шу нәрсені шу вақты, шу жүрігі барыш керек, шу вақыттан шу вақыт кетші. Бұл үрде бұл көпсі бұл үшін. Не түлке бұл, қогенлі, үшінші мүмін, мысалы. Ұша нәрсені, мысалы, бана движокті, сіз заказ қылдыңыз. Мен сізге ұша вақытта, ұша вақыт кетші, о барышым керек, тұрым Bu hammasi zakaz qildim. Bizda 5 ta generator bor, to'g'rimi? O'sha 5 ta men olib borishim kerak. Men programmaga kirgizmadim, u ham zakaz olyapti. Ha. Kim pizdet? Ну, tushunib. Bu programma 3 o'yinlarda bor, 3 tamizda. Hammalar ko'rib turasiz. Bollarda ham bor, bollarda do'stub yo'q. Do konca do'stub yo'q. Bollar ko'rib turadi, ну, bollar qanday ko'radi? Qaysi kuni kimga bayram borligini? Qayerga borish kerak? O'shani keyin siz kirib yo, men kirib yo, u kattamiz kirib potvrjdeniye bermaguncha bollar kirmaydi, qayerga borishligini bilmaydi. Faqat nima borligini zakazda o'sha vaqtda biladi. Masalan, vaqtni olishi bor, boshqasi bor, o'zlari shunday kirib qarashiga, o'sha vaqtdan shu bayram bor ekan, balki aytib qoladi. Keyin kimga nazarjist qilingan bo'lsa, tagida familiyasi yonib qoladi. Ha. O'sha yerda boradi. Yaxshi. Krasavchik. Kruta, krutata. Do'stlar, mana silkani qo'ydik. Bemalol zakaz qilinglar. Pastda kommentariyada ham, opisaniyada ham silkani qo'yamiz. Poddezhit qilinglar Ilhomni, kuchaysam o'zimizkilar kuchaysa. Endi nima desam bo'ladi? Juda ham ko'p katalog uchun ham, demak, razvlekatelni har xil narsalar bor ekan, zakaz qilinglar. O'zi olib boradi, samiglan. 100 minggacha, 100 ming rublgacha. Zakaz bo'lsa. Telefonda obязательно aytinglar menga monster olib kelsin deb. Endi monster desa bo'ladi. Da, ruscha, masalan, ruscha gapirish kerak. Ruscha ismingizmi? Yo'q, meni Ilhom desa biladi. Ilhom desa. Zakaz qilgan payti ruscha gapirish kerak. Ha, zakaz qilinadi qiladigan ruscha. Da, rus kishi. Men bida zakaz qilmayman, qilmayman, telefonlarga javob bermayman. Mana bu nomerlarga telefon qilsangizlar ham men olmayman. Siz nimaga javob berasiz bu yerda? Men texnikchiga. Texnikchisiga. Ha, shofir hammasi yaxshimi? Hammasi mening nazoratim ostida. Yo'q, yo'q. Mana do'stlar, men o'zim uchun ham, sizlar uchun ham bildim. Monster qayerdan pul topadi? Aslida soqqa keladigan patok qayerdan? Endi bunisi boshqacha bo'ldi. Ha, 800 ming zakatga bo'lib qoldi-ku. Yo'q, uni uchinchisida. Agar uchinchi intervyu ham bo'lsin desanglar, kommentariyaga yozinglar. Ну, келинг, бир лайк сўрай. Нечта? Я мен бир нима сўралмайман, ака. 5000 та лайк. Ўзи нарки интервью миллион кўрилди, 40000 та лайк бўлиб кетган. Оён палевом шунча бўлиб кетади. 50000 та лайк олсин. Яна битта бошқа жой бор, уни ҳам кўрсатаман майли. Ҳоли лекин загатга кўрсатам. Кимга кўрсатмагансиз? Йўқ, ҳоли. Мен куртатани ҳам кўрсатсам бўлади, ака. Масалан, номерлари бор, бошқа борда, масалан, кириб, Илҳом қайда, Илҳом қайда, ўзбекча гапириб телефон қилиш, телефон қилмайсизлар, илтимос. Бу ерда Masalan men uchinchi odam. Men bu yerda texnikchi narsaga javob beraman. Meni vazifam bu yerda shunaqa. Men masalan telefon qilib Ulxomni so'rab ish masalasi bo'lsa, pashalsa telefon qilingizlar. Lekin har narsaga telefon qilib yordam masalasida ham, yordam masalasida mana shu nomerlarga telefon qilingizlar. Operatorimning nomeri. Mana shunga ham telefon qilingizlar, javob beradi o'zi. Lekin bu saytda turgan nomerlarga yozmaysizlar ham, yordam ham so'ramaysizlar. Iltimos. Чисто по бизнесу. Только это. По движению. Инде 800 000 пичи загадки. Ой, 800 000 хейрдан топкан уша пайттаги хозирги пулга 5 миллион 8 миллион пул да. Қайердан олган? Стройкада ишлаб юрган бола. Ёш бола. Ёш бола. Қайердан олган уни? Бу интересно уже. Бу нерса учинчисига қолдирамиз. Сизлардан лайк, 50 000 коммент, 50 000 та лайк, комментарий. 50 000 та лайк бўлмаса, мен интервью бермайман. Буни ҳам ўзи бермоқчиман, қандайдир фонтанда туф-туф-туф бўлиб қолди. Шунақа. Ёққан бўлса, қадрдонлар, шу, масалан, масалан, борини кўрсатдим, шу вақтгача ҳалол меҳнат қилиб, ҳалол топиб келган маънока. Заятлар,
Krasavçik. Şuna kadar dostlar. Toylar mübarek. Salamat böyle. O masla hiç kaç onu terk etmesin. Biz de pandeşke kaçta devam etiyle biz de kankalaçı devam etmemiz. Şuna kadar. Hayır. Bana YouTube'ya mutlu babana bak. Abi sen de Pasta Monster'ı kanalı bu. Komentar edem abi sana da. Sırası подписка. Bu da gayet. Подписка.